Assalomu alaykum, hurmatli chinozliklar, aziz yurtdoshlar. 2021 yil paxta hosilini nesnobat qilmay yig'ib terib olish maqsadida Chinoz tumanimizda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bu yil 2021 yil paxta hosili uchun Chinoz tumanida 6200 gektarga chigit qadalgan bo'lib turib, xo'jalik yurituvchi subyektlar tomonidan 21700 tonnaga paxta kontraktatsiya shartnomalari tuzilgan. Ushbu hosilni nesnobat qilmay yig'ib terib olish maqsadida 156 ta atretlar tashkil qilingan bo'lib, ushbu atretlar o'z ichiga 11 ming nafar terimchini qamrab oladi. Bundan tashqari paxta yig'im terimini yanada ishoqlik bilan yomg'irli kunlarga qoldirmay yig'ib terib olish maqsadida Chinoz tumanida paxta to'qimachilik klasteri tomonidan 15 ta paxta yuqori unumli paxta terish mashinalari ham terimga jalb qilingan bo'lib, ular ham yuqori sur'atlarda terimni tashkil etib borishmoqda. Bugungi kun holatiga Chinoz tumanida shu kontraktatsiya shartnomadagi 21700 tonna rejadagi paxtaning 97.4% yoki 21147 tonnasi terib topshirildi. Yaqin kunlar ichida Chinoz tumani mirishkorlari paxta kontraktatsiya shartnomasini bajarish arafasida turishibdi. Paxta terimini yuqori saviyada tashkil qilish maqsadida terimchilarga qulay sharoitlar ham yaratib borilmoqda. Ularga issiq ovqat hamda moddiy tomonini yaxshilash maqsadida terim pullari ham o'z muddatida berib borilmoqda. Terim pullari 1430 so'mdan kundalik ravishda bank muassasalari xodimlari tomonidan berib borilmoqda. Bundan tashqari qimmatbaho sovg'alar hamda esdalik sovg'alar ham tarqatib borilmoqda. Hurmatli chinozliklar, betakror yurtimizga sadoqat bilan xizmat qilish barchamizning burchimizdir.